A. U. U. Отжимание 10 ta, noto'g'ri. Chaqon chaqon keyingilar. A. O. U. Davom etib keting. A. O. U. Keyingisi taklifnoma yo'q. A. O. U. A. O. U. A. O. U. Tez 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 chaqon chaqon. A. O. U. Bajaring. Boshlang. Boshlang, o'rgatmang. O'zi miyasi ishlab ketsin o'zini. Sizga 2 ham qo'ymaymiz, 5 ham qo'ymaymiz. O'zingiz boshlang. So'ramang ruxsat. Siz 16 yoshdasiz. Ruxsat so'ramang. Bilganingizni, tushunganingizni risk qilib boshlang. A. O. U. Молодец. Зато o'zingiz qildingiz mustaqil. A. O. U. Keyingi tez tez siz taklif A. O. U. A. U. U. Отжимание 30 ta. A. O. U. A. O. U. O'zingiz. A. 2, 3, 4, O. 5, 6. 30 ta qil dedik, siz ikkilanib nozlanganingiz uchun 40 ta отжимание qilasiz. Yoting. Ikkilanib siz отжимание qilsangiz o'zingiz uchun qilasiz. Miyangiz shu A, O, U ni tushunmagani uchun ishlatmangdi degan maqsadda qildiryapmiz. Отжимание desa xuddi bizga raqsga tushib ber deganimizda nozlanasiz. 2, 3, O'zingizni qo'lga olmasangiz ana shunaqa yurasiz butun umr. Odamlarni oyog'i tekkan joyda отжимание qilib. Dadil dadil harakat qiling. Balandroq gapiring. San'at san'at, baland ohangda, soldatskiy.